Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: kun rosa isib ketganda Alloh yer ahliga quloq solib turar ekan, qarab turar ekan, ya'ni bu degani siz bilan manda, qani bandalarim nimadirkin bu issiqlarda. Shunda qaysiki banda qandayam issiq, ey Allohim, mani do'zax issiqingdan, do'zaxni issig'idan o'zing saqlagin desa, jahannamga Alloh aytar ekanda: ey jahannam, falon falon bandalar sandan panoh so'radi mandan, san bilib olgin, o'sha bandalarimni sanga kirg'izmayman derkan. Qarang, qanchalik bu issiqqa qilgan duoyimizga bo'lgan mukofotni ko'ringlar. Shuning uchun bo'lmay ketdi, yondirib yubordi, u bo'lib ketdi, bu bo'lib ketdi demasdan, xuddi shu gapni aytish kerak.